Mana hozirgi berayotgan ma'lumotimiz otalarga, onalarga, farzandlarga, rahbarlarga, xodimlarga nihoyatda asqotishi qotishi mumkin. Juda ham kuchli bir bu mavzuni yoritishga harakat qilamiz. Aynan bugun siz bilan shunday mavzu haqida suhbatlashamiz. Hayotingizda shunaqa insonlarni kuzatganmisiz? Ya'ni otalar bor, farzandlar hurmat qilmaydi. Farzandlar izzat qilmaydi. Onalar bor, farzandlar ularni hurmatini o'z o'rniga qo'ymaydi. Rahbarlar bor, xodimlari berilgan buyruqlarni umuman bajarishmaydi. Xodimlar bor, rahbar ko'pda qilib tepadi. Nima uchun? Nima sababdan? Shunaqangi otalar bor, qarashida bir ma'no bor. Shunaqangi otalar bor, so'zidan juda kuchli ma'no olish mumkin. Shunaqa otalar bor, eski tilda aytganda qilichidan qon tomadigan. Shunaqa otalar bor, har bir yurishida ma'lum bir salobatni ko'rish mumkin. Shunaqa onalar bor, qarashida mehrni his qilish mumkin. Qarashida muhabbatni his qilish mumkin. Shunaqa onalar bor, so'zi bamisoli jonga rohat beruvchi. Shunaqa rahbarlar bor, qarashidan siz u inson bergan vazifasini zudlik bilan bajarishingiz kerak ekanligini his qilasiz. Shunaqa rahbarlar bor, siz u rahbarni yurishiga va turishiga qarab nimadir ola olasiz. Nimadir o'rgana olasiz. Shunaqa rahbarlar bor, senday rahbarni boridan yo'g'i yaxshi deymiz. Shunaqa insonlar bor, ilmi ziyoda. Juda ham ko'plab kitoblar yozgan bo'lishlari mumkin. Juda ham ko'plab oliy ta'lim dargohlarida o'qigan bo'lishlari mumkin. Ammo birgina haydovchining ta'siri ulardan-da kuchli bo'lishi mumkin. Aynan bugun biz siz bilan xarizma haqida suhbatlashamiz. Bu xarizma har bir insonga kerak bo'ladi. Har bir inson, har bir ota, har bir ona, har bir rahbar, har bir xodim uchun kerak bo'ladigan bu ajoyib bir narsa. Xarizma. Xarizma turli xil adabiyotlarda biz kuzatishimiz mumkin, xudolar tomonidan inom etilgan tuhfa degan ma'noni anglatadi. Ya'ni qaysidir ma'noda otani shu gapirishi, bir so'z bilan juda ham ko'p ma'noni berishi, onaning qarashi, o'zini tutishi, gapirishi, rahbarning qarashi, yurishi, turishi va ma'lum bir ma'noni ifoda etadi. Ular juda ham ko'p gapirishmaydi, xarizmatik insonlar. Qisqa gapirishadi. Xarizmatik insonlar mayda narsalar bilan o'ralashib yurishmaydi. Katta narsalar haqida gapirishadi. Katta narsalar haqida fikrlashadi. Siz o'zingizga savol bering. Siz xarizmatik insonmisiz? Siz qaysidir do'stingiz bilan o'tirgan vaqtingizda nima haqida suhbatlashasiz? Kimnidir g'ibati haqidami? Yoki kelajak haqidagi juda katta maqsadlar haqidami? Biz farzandlarimizni aynan ana shu ruhda tarbiya qila olishimiz lozim. Biz farzandlarimizni 5 yil yoki 10 yildan so'ng qanaqa xavf kutyapti? Ularni hozir kim tarbiya qilyapti? Yana bir narsa bor. Bizni o'zimizda yo'q, ota-onada yo'q xarizma. Sizda xarizma yo'qmi? Farzandingizdan xarizmani kutmang. Siz o'zingizda rahbarlik sifatlari, misol uchun, qanaqadir o'zingiz davraga chiqqan vaqtida ko'pchilik oldida bemalol gapira olishni eplay olmaysizmi? Unda farzandingizdan bu narsani talab qilishni to'xtating. Har doim talab qilasiz. Har doim. Bunaqa bo'lishing kerak, bunaqa bo'lishing kerak, bunaqa bo'lishing kerak. Qanday qilish kerakligi to'g'risida hech o'ylab ko'rganmisiz? Yoshlarni kim tarbiya qilyapti? Telefon, ommaviy axborot vositalari, televizor bo'lishi mumkin, yana kimlardir. Siz uni ko'plab to'garaklarga qo'yasiz. Ammo siz bolangiz bilan qanday muloqot qilish kerakligi to'g'risida, kattalar bilan qanday muloqot qilish to'g'risida, ko'pchilik oldiga chiqqanda qanday o'zini tutish to'g'risida yoki qanaqadir tadbirlarga borgan vaqtida qanday suhbatlashish to'g'risida o'rgatasizmi? Yo'q. Unda hech qachon undan natijani kutmang. Endi bu suhbatimizdan so'ng ko'pchilik ota-onalar xarizmatik inson bo'lishga harakat qilishadi. Qanday qilib xarizmatik inson farzandiga so'zini o'tkaza oladi? Demak, men ham farzandimga so'zimni o'tkazishim kerak. Qanday qilib?
Albatta kuch bilan. Bu eng xato yo'l. Hech qachon kuch ishlata ko'rmang. Xarizmatik insonlar kuch ishlatishmaydi. Xarizmatik insonlar qanday so'z bilan bo'ysundirishni, qanday hurmat qozonishni bilishadi. Siz ham buni o'rganishingiz lozim. Kuch bilan emas, so'z bilan. Buning uchun avvalo siz o'z ustingizda ishlashingiz lozim. Va farzandlarimizni biz shunaqa kurslarga qo'yishimiz lozim. Ularni matematikani, tarixni, ona tili adabiyotni, ingliz tilini, boshqa fanlarni o'rganish mumkin. Ammo katta hayot to'g'risida. Katta hayot to'g'risidagi fanni ularga kim o'rgatadi? Qayerdan olishi mumkin bu fan to'g'risida? Ular kelajakda muvaffaqiyatli bo'lishi uchun, kelajakda ular ko'plab insonlarga yordam berish uchun buni qayerdan o'rganishlari lozim? Azizlar, tarbiya va tarbiyani farqi bor. Xuddi o'qigan va uqqan bilan insonning farqi bo'lgani kabi. O'qigan inson va uqqan insonning o'rtasida juda katta farq bor. Shuning uchun farzandingizni shunchaki emas, tarbiya qiling. Tarbiya bu biz olgan tarbiya usulini ko'plab o'zgartira olishimiz lozim. Va biz shunaqangi kurslar topishimiz lozimki, farzandimizni shaxsiyati rivojlanishi lozim. Zero shaxsiyati rivojlangan inson har qanday muvaffaqiyatsizlikka tik tura oladi. Har qanday muvaffaqiyatsizlikka qara oladi. Azizlar, har birimizni farzandimizga eng kerak bo'layotgan muhim narsa bu ruhiy quvvat. Aynan ularga siz aynan shu ruhiy quvvatni bering. Ularni tergashni to'xtatingda, ularni tushunishga harakat qiling. Jajjigina qalblariga, jajjigina dunyolariga kirib, har kuni bor yo'g'i 30 daqiqadan suhbatlashing. Dildan suhbatlashing. Ular sizdan qo'rqishmasin. Ular sizdan qo'rqishdimi? 22 yoshgacha. 22 yoshdan keyin sizni ular tark etishadi. Agar siz o narsani xohlamasangiz, shunchaki ularga bo'lgan munosabatni o'zgartiring. Shunda hayotimiz va farzandimiz bilan bo'layotgan munosabatni biz to'laqonli his qilishimiz mumkin. Azizlar, sog' va salomat bo'ling. Xarizmani rivojlantirishda va xarizmani kuchaytirishdan hech qachon to'xtamang. Xarizmani rivojlantirish uchun yangi bilimlarni, yangi ko'nikmalarni o'zingizda shakllantiring va farzandingizda ham shakllantirishga harakat qiling. Sog' va salomat bo'ling.